Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tishim og'riyapti-da, срочно aka. Yo'q, hozir sizni qabul qilolmayman deng. Tishim og'riyapti-da, aka, срочно qilib qo'ying. Voy, yana shu yoqqa keldimda. O'lim stolchasida bu aka. Укол qilmaysiz там. Yo'q, o'tir. Qo'rqinchlikda aka, ayniqsa maminingiz. Yomon qo'rqinchilikda. Aka, shundoq Tom and Jerryga qo'yib bering, aka. Qo'rqyapman-da. Televizor bor ekanmi, aka? Voy, dumalab tushdi, aka. So'yib tashlayapti. Voy, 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 voy. So'yib tashlayapti-da. O'shanga yetyapti, bo'ldi, aka. Doshi ham zo'r-da buni bori. Gap yo'q lekin. Bekim olganini qarang. Bo'ldi, ko'rmayman sizni, aka, chiqib keturing bo'ldi. Voy, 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 voy. Okey. Okey. Ya, zo'r multfilmda, aka. Sal berilib ketib qoldim-da. Qattiq berilib ketyapsiz-da. Jahl qilib tashlayapsiz-da, aka. Okey. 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 Yo'q, ko'rmayman, bo'ldi. Og'rib ketyapti-da tishim, aka. Yo'q, bo'ldi, vaqtim tugadi mani. Ye. Aka, soat endi 2:30 bo'ldi, aka. Tishim og'rib ketyapti-da, aka. Boshqa joyga borib qoling. Taom olib kelsam xafa bo'lmaysizmi? Instagram yuritasizlarmi? Tugab olsin, aka, chiqib ketaman ikki buni. Tugab olsin. Dam olishini qarang, aka. Yomon dam olyapti-da. Voy. Voy. Aka. Qotil emas. Kimni tishi bu, aka? Kimni tishi bu, aka? Bo'ldi, chiqing. Ya. Baxshi odamga o'xshashdi. Bo'ldi, chiqing. Ya. Biladimi o'zi, aka? Kimni tishini yulyapsiz, aka? Ya. Nito uchunmi, aka? Kimnidir tishi bo'lsa qaytarib bering, aka buni. Qanaqa yuribdi hozir u odam? Kim bo'l, aka? Tillari bilan sug'uryapsiz-da. Xonaga kirsangiz, tayoqni qo'yishadi tishingizni. Bo'ldi, ha. Okey. Okey. Mabodo xafa bo'lmadingizmi? Yo'q. Xafa emasmisiz, dom? Yo'q. Cho'chka, aka. Zo'r cho'chka.